Rasman Afg'oniston tomonidan O'zbekistonga 5ta snaryad kelib tushdi. Assalomu alaykum. O'zbekiston hududiga Afg'oniston tomonidan 5ta raketa kelib tushdi. Bu haqda O'zbekiston Respublikasi Tashqi ishlar vazirligi matbuot xizmati rasmiy bayonot berdi. Qayd etilishicha, holat bugun 15-iyul kuni soat 16:20 da qayd etilgan. O'zbekiston bilan chegaradosh hududda Afg'oniston hududidan uchib ketgan deb taxmin qilingan 5ta raketa qulagani qayd etilgan. Qayd etish joizki, snaryadlar tushganda portlashlar sodir bo'lmagan. Buning oqibatida qurbonlar va vayrongarchiliklar kuzatilmagan. Termiz shahridagi Majnuntol mahallasida joylashgan 4ta xususiy uyga kichik zarar yetgan. 5-chi snaryad futbol maydonidan topilgan. Topilgan snaryadlar sapyor tomonidan zararsizlantirildi, deyiladi Tashqi ishlar vazirligi xabarida. Ta'kidlanishicha, hozirda O'zbekistonning vakolatli organlari Afg'oniston tomoni bilan birgalikda ushbu hodisa sabablarini aniqlash bo'yicha zarur chora-tadbirlarni amalga oshirmoqda.